Arzonchi Spark so'ragani uchun mana 2013-yil tayyor holatdagi Sparkchamiz keldi. To'rtta balonni holati yaxshi holatda turibdi. Moshinchamiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan. To'rtinchi поколение propan gazlari bor. Moshincha mana 196 000 yurgan. Holatlari yaxshi. Orqa kameralari bor. Tepalari alkantara qilingan ekan, torpolik. Holatlari tiniq turibdi mana. Bittagina пятно si bor ekan, ko'rib, tekshirib olaverasizlar. Egasini o'zidan qo'yamiz. Mashinani narxi 65 million so'm. Mana orqasiga kolonkalari bor. Propan tabletka gazli qo'yilgan. Mana propan. Aloqaga chiqsanglar, oz-moz puli yetmaydiganlarga bank qilish imkoniyati ham bor. Kutish imkoniyati ham bor. Telefon qilsanglar, egasini nomerini описание ga qoldiramiz. Narxi 65 million so'm. Egasi bilan gaplashib olasizlar. Moshinchamiz mana turibdi. Tiniq mashina so'raganlar uchun mana 2013-yil Spark.